assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan har doimgidek sxem uz kanali bo'lmoqda bugungi videoimiz kristal o'yiniga bo'ladi sevimli o'yinim balansimizda 800 yuz dollar bor do'stlar sakkiz yuz dollarni bugun hamkorimiz odin x betda ko'tarishga harakat qilamiz pr aa yetmish telegram kanal diman -bet prognoz va bizani yagona sxema va strategiya beradigan bo dimanga bot u ham video qoldiraman do'stlar от души obuna bo'linglar sinab ko'ringlar sizlar uchun chiqazyapman do'stlar botlarni ham boshqasini ham от души sizlar uchun obunachilarimizdan ham kelyapti yutoqlar boshqa koeffisiyentlar yuz kayftsiyent ushlabdilar kecha bitta obunachimiz yuz ming so'mga o'yin bilan o'tolar yakudze degan o'yinni yakidze degan o'yinni o'ynab ko'ribdilar obunachiimiz botdan ko'rishlaringiz mumkin aldayapti deb ishonayotgan hisoblayotgan bo'lsangizlar botda bor turibdi va mana bu yoqdaa yashilda zo'r o'ynab berdi demak kristal menimcha yaxshi beryapti demak boshlanishiga mayli yuz ming so'mdan garrov qo'yib boshlaymiz sakkiz yuz dollarni qani qanchagacha ko'tari вооsще vashshe ok to'rt to'qqiz koeffitsient besh to'rt koefisient mana boshlanishdan уjе do'stlar bizani plyusga kirgizdi oxirigacha manimcha shunday bo'lsa kerak minimalga qaytamiz минималkada yaxshi nol besh koeffitsientlar bizga berib tursa garomizn oshirganda katta koyfsient bo'lsa minnatdor bo'lar edik mana shu yoqda ham yaxshi koyenla o'ynash mumkin bu yoqda nima bor

o'n kayfsent bersa lekin yo'ndiraveradi kristal sakkiz yuz minggac yana sakkiz yuz mingga bir mill to'rt qirq ming bizaga juda oz juda ham oz yan sakkiz yuz ming qani ber endi katta ux mana mana do'stlar mana bu boshqa gap mana buni man kutgandim to'g'risi ber berdim lekin beshuz yetti kysen berdi salkam olti sakkiz kayfsent berdi besh ming so'mga qaytaman do'stlar super komek bo'ldi olar balansimiz anchagina orqalab ketganda anchagina demak 100 ming so'mni yana tikib ko'raman nima qilaman katta bitta katta kosyum ishlolmasamz balansimizni o'n millionga oshirib orishimiz kerak yetti yuz ming so'm yomon emas 9 millionga chiqarib oldik balansimizni katta zuma bilan o'ynashn shunisi yaxshi tez ko'paytirib olasizlar kichkina summani esa yutqazib qo'yasizlar do'stlar bir koeffitsient va o'shdi yana o'shishi mumkin yana yuz ming so'mdan tikamiz demak yana yuz ming so'm yana yuz ming so'm uch marta biysa ikki yuz ming so'm yana ikki yuz ming so'm yana ikki yuz ming so'm e nima bo'ldi krisha qani sani katta koyfitsiyentlaring yo'q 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 Yo'q, yo'q yo'q, yo'q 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 do'stlar bunday xatolik ketmaydi. 11 bir millionga oshir 10 o'n millioni maqsadim 11 million 600 mingga chiqarib yborlik do'stlar videomizga mana shu zo'r yakun bo'ldi do'stlar sizlar bilan sxema uz kanali bo'ldi videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar do'stlar kelasi videogacha kanalimizga obuna bo'linglar hammaga omad tilayman do'stlar demak